Assalomu alaykum. Yangi O'zbekistonda farovon oila modeli, milliy tajriba, ilmiy tahlil va innovatsion yondashuvlar mavzusidagi xalqaro ilmiy amaliy konferensiya ishtirokchilari. Hurmatli O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati raisi Tanzila Kamalovna. Hurmatli Zulayho Baxidinovna. Hurmatli Nodira Meliboyevna. Men Inson huquqlari bo'yicha milliy markaz nomidan bugungi tadbirni nihoyatda yuqori tashkiliy va ilmiy darajada tashkil etganliklari bilan samimiy tabriklashga ijozat berasizlar. Hurmatli xalqaro anjuman ishtirokchilari, shu fursatdan foydalanib har yili Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining qarori bilan 15-may Xalqaro oila kuni bilan tabriklashga ijozat bergaysizlar. Haqiqatan ham oila bu har qanday jamiyatning birinchi bo'g'inidir. Mana hozirgi kunda O'zbekistonda oxirgi ma'lumotlarga qaraganda 10.200.000 oila bor. Demak, 38 millionlik aholidan o'rtacha 4 tadan masalan oila a'zoligi bor. Shuning uchun ham yangilangan O'zbekiston Konstitutsiyasida, ya'ni 30-aprel 2023-yil umumxalq referendumi yo'li bilan qabul qilingan konstitutsiyamizda oila masalasi muhim konstitutsiyaviy asosga ega bo'ldi. Konstitutsiyamizning 40-moddasida, 58-moddasida, yana bir qator moddalarda O'zbekistonda oila institutining qanchalik muhim ekanligi va uning konstitutsiyaviy asoslari mustahkamlab qo'yildi. Umuman aytish kerakki, O'zbekistonda oila qonunchiligining tizimi shakllandi deb aytishimiz mumkin. Shuning uchun O'zbekistonda juda ham katta e'tibor beriladi. Shu bilan birga men sizlarning e'tiboringlarni O'zbekiston mana shu ayollarga nisbatan kamsitishning barcha shakllarini ga qarshi kurash to'g'risidagi Birlashgan Millatlar Tashkilotining konvensiyasiga qo'shilgan va O'zbekiston o'zining shu konvensiya doirasida olgan xalqaro majburiyatlarini izchil o'z vaqtida bajarib kelmoqda. Men mana shu yaqindagina 2-Osiyo ayollar forumiga kelgan Birlashgan Millatlar Tashkilotining ayollar huquqlari bo'yicha qo'mitasining raisi Nahla xonim bilan uchrashdim. Mana shu Nahla xonimning fikrlariga ko'ra, O'zbekiston ushbu konvensiyani bajarishda ko'pgina davlatlarga o'rnak bo'ladigan tajribaga ega deb e'tirof etdi. Ayniqsa O'zbekiston mana shu konvensiyani bajarish bo'yicha o'z vaqtida o'zining milliy ma'ruzalarini berishligi va qo'mitaning a'zolari bilan ochiq konstruktiv muloqotning olib borishligi va yana bir muhimi, qo'mita bergan tavsiyalarni bajarish bo'yicha milliy faoliyat dasturlarini qabul qilayotganligi va o'z vaqtida hisobot berayotganligini nihoyatda ijobiy tajriba va ko'pgina Birlashgan Millatlar Tashkilotining a'zo davlatlari uchun namuna bo'ladigan davlat deb e'tirof etdi. Yana bitta narsa berish kerakki, hozirgi kunda biz O'zbekistonda yana bitta katta ijobiy qadam qo'yilyaptiki, O'zbekiston Birlashgan Millatlar Tashkilotining inson huquqlari bo'yicha ta'limning 5-Butunjahon kampaniyasida faol ishtirok etishni boshladi. Va yaqindagina hukumatimiz yanvar oyida mana shu maxsus inson huquqlari sohasidagi jahon ta'lim dasturining 5-bosqichini amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risida hukumatning maxsus qarori qabul qilindi. Mana shu qarorning asosiy maqsadlaridan biri xotin-qizlar o'rtasida huquqiy savodxonlikni ko'tarish. Xotin-qizlarning huquqlarini, erkinliklarini va majburiyatlarini to'liq bajarishligi, umuman gender tenglikni ta'minlash bo'yicha tizimli, ma'rifiy, huquqiy tadbirlar oshirish tizimi shakllandi deb aytish mumkin. Mana bugungi tadbirimiz ham mana shu masalalarga katta e'tibor berishligi bilan ajralib turadi. Yana aytish kerakki, yana shunda muhimki, umuman farovon oila, baxtli oila bu nafaqat davlat
siyosatining maqsadi, balki biz amalga oshirayotgan islohotlar muvaffaqiyatining asosiy mezonidir. Shu fursatdan foydalanib men konferensiya ishtirokchilariga yangi O'zbekistonda oilani mustahkamlashga amaliy hissa qo'shayotgan samarali ishlari uchun mazmunli ishlarga muvaffaqiyat tilab qo'yaman va anjuman ishtirokchilarida ochiq muloqot va amaliy natijalar doim yor bo'lishini so'rab qolaman. Sog' bo'ling, e'tiborlaringiz uchun rahmat.